Namozda saflar haqida tushuntirish bering. Safda qanaqa turiladi? Namozni safida yonida ochiq joy bor qolsa bo'ladimi? Shunaqa saf masalasida namozda safda hukmi odamlar safda turish haqida gapirganda orada ochiq joy qolishligi namozni makruh qiladi. Bitta masalasi. Xo'p, ochiq qolish namozni makruh qiladi deganda qanchalik ochiq qolsa makruh bo'ladi desa, o'rtasiga yana bitta odam sig'aydigan darajada bo'lsa, keyin makruh bo'ladi. Endi oyoqni oyoqqa tekizib turish kerak safda. Yelkani yelkaga tekizish kerak, qisilib turish kerak degan gaplarni salafiylar chiqqandan keyin chiqardilar. Biz va bizdan boshqa ahli sunna mazhablari hammasini e'tiqodi namoz masalasidagi gaplari shuki, yolg'iz namoz o'qib turgan bilan jamoatda saf bo'lib o'qib turgan odamni oyog'ini o'rtasidagi masofa bir xil bo'ladi. Yolg'iz o'qib turganda oyog'ini o'rtasida qancha joy saqlab turibdi odam? Jamoat bilan o'qib turganda ham xuddi o'shancha joy saqlaydi. Yolg'iz o'qiganda 4-5 saqlab yo bir qarich saqlab turib, jamoatga kelganda shpagatga tushib olmaydi. Mumkin emas uni qilish. Xo'p, nima uchun mumkin emas? Sahih Buxoriyda Nu'man ibn Bashir roziyallohu ta'ala anhudan hadis turibdi. Nu'man ibn Bashirni o'zlarini qovullar. Rasululloh alayhisolatu vasallamdan qovul yo'q. Biz dillar sahobiy. Oyog'imizni oyog'imizga tekkizib turardik. Yelkamizni yelkamizga tekkizardik. Sunan Abi Davudda kelgan hadisda tizzamizni tizzamizga tekkizardik. Topog'imizni topog'imizga tekkizardik kelgan. Endi mana shunaqa qilib turib 3 ta odam turman etib ko'rsatib bersa hech kim ko'rsatib bera olmaydi. Tasavvur qiling, topiq topig'iga tegsa, tizzasi tizzasiga tegsa, yelkasi yelkasiga tegsa hech kim bunday qila olmaydi. Mana biri bo'yim 1.85. Biri 50 lik odam mani yonimga turibsa hech qachon yelkam yelkasiga tega olmaydi uni. Yelkasiga yelkam tegishligi uchun oyog'im tagiga 4 ta g'ish qo'yish kerak. Unda oyog'im oyog'iga tegmay qoladi. Demak, ma'lum bo'ldiki, bu hadisni zohiriga amal qilib bo'lmas ekan. Zohiriga amal qilib bo'lmagandan keyin nima deb tushunadi? Ha, demak, sahobalar boshqa narsani tushungan ekan deydi. Bundan murod safni zichligi to'g'risida gap emas ekan. Saf mana shu yerda turgan odamni bittasi mana yerda tursa, bittasi baroqqa chiqib olsa, yelkasini ro'parasida yelkasi turmayapti. Oldinga chiqib ketib qoldi. Yelkani ro'parasiga yelkani qo'ying degan ma'noda ekan, xolos u. Yoki o'zimizning tilimizda mashinani devorga taqab qo'ying deydi. Mashinani olib devorga tushib taqamaydi. O'sha yaqinroq olib bor degan ma'noda xolos. Demak, Ibn Hajar aytadilarki, bu hadisni ulamolar hammasi safni to'g'ri qilish va o'rtada uchinchi odam sig'aydigan darajada joy qoldirmaslik deb tushunganlar. Oshiqni ro'parasida oshiq tursin. Masalan, oyoqni ro'parasida oyoq tursin desa, mana bunday. Oyoqni ro'parasida oyoq tursa, mana shu ham oyoqni ro'parasida oyoq bo'laveradi. Mana shunday tursa ham. Lekin oshiq ro'parasida oshiq turadigan bo'lsa, saf o'ta to'g'ri bo'ladi. Hazrat domla aytadilarki, bu degani ulamolar shunday tushunganki, mana shu yerda 50 ta odam turgan bo'lsa, safi shu qadar to'g'ri bo'lsinki, uch ikkadagi odamni oshig'idan igna kirgizib borsa, narigini chekkasidagini oshig'idan chiqib ketsin dedilar. Tekislik to'g'risida xolos, zichlik to'g'risida emas u. Bu sahobani qovullari xolos, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bu gapga hadis yo'q. Endi eng qizig'i. Sahobani gapini olib bo'lmaydimi? Sahobaning gapi boshimiz ustiga toj bo'ladi. Lekin sahobaning gaplarini zohiriga amal qilishda imkoni yo'q-da buni. Ya'ni buni mubolag'a o'laroq odamlar safni to'g'riligiga qattiq e'tibor qilsin. Ya'ni xuddi oyoq oshig'inga oshig'ing tekkandek, yelkangga yelkang tegadigan darajada tekis tur deb tushunyapti. Abular mana shu gapni olib turib, oyoqni bir-biriga tekkizib, g'ashizga tegdilar. Lekin Tarovehga kelganda Hazrat Umar 20 rakat namoz o'qish kerak deganda sahobani qo'lini olmay 8 rakat o'qib chiqib ketdilar. Aytgan keyin sahobani gapini chim olmadi. 8 rakat o'qiyapti-yu 12 rakat o'qiyapti. Ha, Hazrat Umar roziyallohu ta'ala 20 rakatga sahobalarni hammasini jamladilar. Birorta sahoba nimaga 20 rakat o'qiyapsiz deb e'tiroz qilmadi. Nimaga 20 rakatni har kuni jamlatyapsiz deb hech kim e'tiroz qilmadi to salafiylar chiqqungacha. Bular e'tiroz qildi. Hatto qo'rqmasdan Umarni bid'ati dedi. Umarni bid'ati deb gapirdi. Hazrat domla aytar, Hazrat Umar seni o'rtog'ingmi? Umarni bid'ati deb turib, bu hurmat ohangda gapirasan. Hatto masalan, eng qiziqda gap aytaymi? Gap kelib qolding deb. Taroveh degani nima degani? Taroveh degani
tarviha degan so'zda jami bo'ladi. Tarviha degani bir o'tirib dam olish degani. Bir o'tirib dam olish. 4 rakatdan keyin bir o'tirib dam olyapmiz-ku. Bir o'tirib dam olganimiz otini tarviha deydi. O'shanaqangi dam olishimizdan 2 marta bo'lsa tarvihaton deydi. 2ta dam olish bo'ladi. Endi agar 3 marta dam oladigan bo'lsa tarvihatun bo'ladi. 3ta dam olishlar bo'ladi. 3tadan ko'payib ketsa dam olish taroviih bo'ladi. 4 marta dam olish bo'lsa taroviih bo'ladi. Ha bu salafiylar 2 marta dam oladi xolos. Taroviih bo'lmaydi namozi. Taroviih bo'lishi uchun 4 marta dam olish kerak deng. 20 rakatning o'rtasida 4 marta dam olish kerak bo'lar. O'zi taroviih desa-yu 4 marta dam olamiz desa, bu 2 marta dam olib chiqib ketarsa masalan. Uzunlik holati boshqa masala. Uzunlikka yengillik bor.